qo'yda buzarlikni fosh qilgan insonni biz rag'batlantirishimiz, ya'ni jamiyat sifatida. Men bizga chiqsam, senga nima degan fikrda? Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, O'zbek Economics podkasti navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bekzod, sizni ko'rib turganimdan xursandman yana. Qalaysiz? Assalomu alaykum Botir aka, men ham juda ham xursandman sizni ko'rganimdan. Men yaxshiman, shu Amerikaga keldim. Sizni ko'rib xursandman va podkast qaytganiga ham albatta xursandman. Va nihoyat Bekzod bilan bitta time zonda, ya'ni 1 soat farq bo'ldi. Ya'ni bundan keyin podkast yozish bizga menimcha ancha osonroq bo'ladi degan umiddaman. Bugungi mavzuyimizni Bekzod bilan kelishib tanladik. Ya'ni ingliz tilida bir jumla bor, so'z bor, whistleblower, ya'ni o'zbek tiliga tarjima qilayotganda biz biroz qiynaldik, lekin uni har xil tarjima qilsa bo'ladi. Xabar beruvchi, donoshchik, informator yoki sotqin tilida ba'zilar chaqimchi, sotqin deb aytib xabar beruvchi, bu shu davlat idoralari, xususiy yoki tijorat tashkilotlari xodimlari tomonidan sodir etilgan yoki sodir etilishda gumon qilingan har qanday firibgarlik yoki noqonuniy faoliyatni oshkor qilishi mumkin bo'lgan faol fuqaro shaxsni biz xabar beruvchi deb ta'riflaymiz. Va qisqa qilib aytganda xabar beruvchilar bu davlatning soliq to'lovchilar pulini isrof qilinishi, soliq to'lovchilar pulini noto'g'ri ishlatilishi va shu kabi nopok g'ayritabiiy faoliyatni oldini olishga qarshi eng kuchli bir konseptlardan biri. Va biz bugun shu haqida gaplashamiz. Uning iqtisodiyoti, uni nima uchun jamiyatga muhimligi, nafaqat davlat, balki xususiy sektorda ham fraud deyiladi ingliz tilida, ya'ni shu firibgarlikni oshkor qilishning eng muhim vositasidan biri. Bitta qiziq bir statistika aytib o'taman. AQShda har qanday shu firibgarlikni oldini olish, ya'ni shu korporat xususiy sektorda eng katta firibgarlikni ochishning birinchi vositasi bu shu xabar beruvchilar orqali, ya'ni tashqi yoki ichki audit orqali emas, prokuratura orqali emas, ya'ni shu tashkilotning ichida ishlaydigan inson tomonidan xabar berilishi, ya'ni yuqori instansiyalarga xabar berilishi orqali shu firibgarlik oshkor qilinadi. Va shuning uchun bu muhimligini biz shu O'zbekistonga ham ozgina bir muhimlik doirasiga gaplashib o'tamiz. Bekzod, sizda introduction bormi ozgina? Ha, bor. Rahmat bu mavzuni taklif etganingizga. Bu mavzuni taklif etganingizdan juda ham xursand bo'ldim, chunki albatta O'zbekistonda bu dolzarb masala. Whistleblowerlar, ya'ni ko'pincha bularni informator desa bo'ladi, axborot beruvchi desa bo'ladi. Ularni himoyasi, ularni jamiyatga foydasi va ularni deylik masalan iqtisodiyotga taalluqli joyi ham bor. Ular haqida bir qiziq voqea bir o'qigandim ancha yil oldin, hali menimcha Amerikada yashamasdim. O'shanda Shvetsariyaning bir banki bor, UBS degan. Hozir Type qotdim. O'shani Google qotdim. Mana o'sha misolni kakras aytmoqchi edim. Go ahead. O'sha en mashhur misollardan hozir aytdingiz, qidirib endi mana shu kompyuterimda o'shani qidirayotgandim. Nechinchi yil bo'lgan hozir eslamadim. Bir necha yuz million dollar deb o'ylabman. Оказывается, o'sha axborot bergan odamga AQSh hukumati 104 million dollar berdi. Masala qanday bo'lgan? Shvetsariyaning UBS degan banki AQShda soliqdan qochayotgan bo'lgan. AQSh hukumati ularni 780 million jarimaga solgan va shu haqida axborot bergan insonga 104 million dollar to'g'ri kelgan. Bu narsa, ya'ni whistleblowerlarga, ya'ni axborot beruvchilarga rag'batlar berish albatta juda ham muhim va albatta kerak. Agar mana shu axborotchilarning tarixini o'qigan bo'lsangiz, bu ancha eski masala ekan. Lotinchadan kitam deylar ekan. Kitam degani o'sha aniq qilganda xususiy shaxslar o'sha deylik tergov yoki mana shu deylik haqiqatni ochishda yordam berishi nuqtai nazardan gapiriladi. Bu o'sha o'rta asrlarda hali Angliyada boshqa joylarda ham himoya qilib kelingan-u, lekin AQShda birinchi marta anaqa shu konstitutsiya qabul qilingandan keyin, ozginadan keyin konstitutsiya emas, mustaqillik bo'lgandan keyin, mustaqillik bo'lgandan keyin ozgina keyin bu narsa qonunga kiritilgan, hali konstitutsiya yozilmagan ham bo'lgan, shuni aytmoqchi.
ya'ni o'sha birinchi marta bir odam, endi buni ham o'qib oldim tanishimizdan oldin, anaqa o'sha paytdagi AQSh nima deydi, qurolli kuchlarini dengizga qaraydigan bir qismi Navy deyiladi. O'sha Военно-морской флот rus tilida, o'sha flot flotni bir ishchisi flotda bo'layotgan bir narsalar haqida xabar berganda, o'sha flotni rahbari generalni uni jazolashgan va shuni oldini olish uchun Continental Congress o'sha 1778-yilda whistleblower protection law degan narsa bor, ya'ni o'sha axborot beruvchilarni himoya qilish qonunini joriy qilishgan va shundan beri bu an'ana ishlab kelmoqda. Necha turar marta qonunlar o'zgartirilgan, har 10 yil, har 5 yil o'sha axborot beruvchilar haqida qonunlar o'zgaradi. Lekin mantiq shuki, qing'ir ishlar bo'layotgan bo'lsa, jamiyat puli bilanmi, davlat puli bilanmi, korxona puli bilanmi, va ayniqsa soliq to'lovchilarning puliga yoki manfaatiga taalluqli narsa bo'layotgan bo'lsa, o'sha narsani ikkita instrument orqali rag'bat qilish. Birinchisi 100% davlat uni himoya qilishi, chunki bu jamiyat uchun foydali ish. Ikkinchisi esa moliyaviy rag'bat berish. Ya'ni siz qanaqadir tashkilot ishlayapsiz, ko'ryapsiz u tashkilot deylik, soliq to'lamayapti yoki boshqa narsa, siz o'sha tashkilotning ishchi sifatida o'sha deylik soliq qo'mitasiga yoki boshqa qonun muhofaza qiluvchi idoralarga xabar berishingizga qo'rqishingiz mumkin-da, siz masalan boshlig'ingiz bor boshqa yoki va hokazo va hokazo. Shuni himoya qilish va shunga rag'bat qilish albatta jamiyatga ko'p muammolarni yechishning sababi bo'ladi. O'shuning uchun bu haqida gaplashishi muhim deb bilaman. Ha, tinglovchi rahmat. Tinglovchilar savol berishi mumkin, nimaga AQSh haqidagi yana gapiryapsizlar deb. Buni sababi bor albatta. Butun dunyoda ayniqsa shu whistleblower, ya'ni xabar beruvchilar fenomeni va ularni himoya qilish tizimi eng rivojlangan joy shu AQSh rivojlangan. Hattoki Yevropa ittifoqida ham bu haqida kengroq gaplashamiz, lekin Yevropa ittifoqida ham va kontinental Yevropada mamlakatlarda ham whistleblowerlarni himoya qilish va ularga rag'bat berish tizimi AQShdachalik rivojlanmagan. Bu haqida biroz keyinroq to'xtalib o'tamiz. Shu tarixini begizot aytganidek, o'sha Lincoln qonuni degan narsa bor ekan, o'sha 1860-yillarda qabul qilingan, ya'ni o'sha False Claims Act, masalan internetda qarab ko'rishingiz mumkin. Bu qonun nimani bildiradi? Ya'ni aynan shu davlatni xarajatlari, ya'ni siz davlatni kontrakti bo'yicha ishlayotgan bo'lsangiz, davlatni subpodrядчиki bo'lsangiz va o'sha korxonada ishlasangiz, siz o'zingizni yuqorida turgan menejerlaringiz yoki sizni yuqori turgan rahbarlaringiz qandaydir g'ayritabiiy faoliyati tufayli shu davlatning kontrakti asosida ishlayotgan korxona davlatga zarar keltirsa, sizda boshlig'ingizga aytmasdan o'zingiz shu davlatning nomidan shu bekor aytganda quitam degan konsepsiyasi orqali sizga huquq beriladi. Ya'ni siz o'sha borasiz, aytasizki o'sha Department of Justice ga bu case'ni ko'tarasiz, aytasizki mani rahbarim g'ayritabiiy ishda qo'shilgan, masalan Medicaid. AQSh tibbiyot tizimida o'sha sug'urta, davlatning sug'urtasi, ya'ni Medicaid va Medicare bilan ishlaydigan bolnitsalarda juda katta firibgarlikni aynan shu orqali ochiladi. Shuning uchun ularni himoya qilish juda ham muhim. Savol tug'iladi. Bularni manfaati nima? Ya'ni o'sha xabar beruvchilar, ya'ni qo'pol qilayotganda hushtakni chaluvchilarni manfaati nima? Faqatgina pul orqasidan kezishmi? Faqat pulni ketidan quvishmi yoki ularda qandaydir etika, ya'ni ko'rgan narsasini aytish kabi narsalar ularni undaydimi degan savol bor. Bu savolga javob tabiiy. Bezos aytganidek, eng katta rag'batlardan biri tarixda shu 100 million dollar olgan inson. Tarixni bir qarasangiz ko'rish mumkinki, davlatga undirilgan, yo'qotilgan pullarni 30%gacha olishingiz mumkin. Masalan, AQShda agar siz ko'rayotgan bo'lsangiz, qandaydir g'ayritabiiy faoliyat olib borayotgan korxonani qo'pol qilib aytganda sotsangiz yoki kerakli joylarga xabar bersangiz, o'sha davlatga undirilgan mablag'ning 30%gacha bo'lgan qismini siz olishingiz mumkin. Ya'ni bitta misol, ya'ni AQShda eng katta misollardan biri o'sha поворотный момент bo'lgan misollardan biri 1970-yillarda Vietnamda urush bo'layotganda Pentagonning hujjatlarini bir AQShdagi o'sha službada ishlaydigan inson jamoatchilikka yoygan. Ya'ni qanday bo'lgan? O'sha 1971-yilda AQSh hukumati Vietnamdagi urushni
asoslar berish uchun qandaydir hujjatlarni qalbakilashtirgan va jamoatchilikka noto'g'ri ma'lumotni bergan, lekin aynan o'sha Pentagondagi qog'ozlarni jamoatchilikka oshkora qilgan inson AQShda hozir heroy sifatida qabul qilinadi. Ya'ni uni hech kim chaqimchisan, hech kim senga kaziolsan yoki unday deyilmadi, aksincha. Shuning uchun mana shu misollarni biz keltirib o'tiryapmiz va bu haqida ko'proq gaplashamiz. I bitta narsa bor, men o'zim o'ylab ko'rdim, nima uchun ba'zi jamiyatlarda whistleblowerlarni himoya qilish va whistleblower fenomeni bor, ba'zi mamlakatlarda yo'q. Sababi oddiy, agar jamiyatda nopok ishlarni qilgan, nopok g'ayritabiiy korrupsiya yoki g'ayritabiiy pullarni isrof qilishda qo'shilgan insonlarni oshkora qilish, ya'ni ularni qoralash kabi narsalar bu oddiy ko'rilsa, ya'ni ular rag'batlantirilsa, xabar beruvchilarda rag'batlar ko'payadi. Ya'ni moliyaviy jihatdan emas. Juda ko'p tadqiqotlar bor. Ya'ni shu moliyaviy va moliyaviy bo'lmagan jihatlarni ajratishga harakat qilishadi. Va agarda tabiiyki siz xushtakni chalsangiz, sizni ish beruvchingiz sizni bosimga oladi, ishdan haydab yuboradi yoki sizga qarshi qandaydir bosim o'tkazadi. Shuning uchun moliyaviy mablag' shunday o'rnatilganki, sizning ish yo'qotishingizdan ham ko'proq pul ola olsangiz, sizda rag'bat bo'ladi xushtakni chalishga. Mana shunda pulning ahamiyati juda katta. Ya'ni bu pulni belgilanishi odamlarning xushtak chalish orqali boyib ketishi uchun emas, balki xushtakni chalsam, ish joyimni yo'qotsam ham men o'zimga yarasha o'sha ishimga yarasha qandaydir rag'bat olaman degan ma'noda pul o'rnatilgan. Mana shu joy haqida ham gaplashsak bo'ladi. Rahmat Botir aka, men ana hozir aytgan Pentagon qog'ozlari haqida aytganingiz u meni deylik shaxsan eng yaxshi ko'rgan hikoyalarimdan biri. New Yorker uchun menimcha Malcolm Gladwellning maqolasi bor, o'sha Daniel Ellsberg haqida. Nihoyatda zo'r maqola, barchaga o'qishni talab etaman. Daniel Ellsberg degan Nobel olish kerak bo'lgan iqtisodchi bor edi. Ellsberg paradoks degan narsani deylik o'sha o'yinlar nazariyasiga kiritgan, nihoyatda iste'dodli olim edi. Va u Rand degan korporatsiyada ishlardi. O'sha paytda AQShning qurolli kuchlariga, qurolli kuchlarning ilmiy institutida va oddiy qilib aytganda butun AQShdagi qurol ko'taradigan odamlarni qiladigan ishlarini ommaga oshkor qilgan. Ya'ni bu deylik AQShdagi barcha generallar, o'sha Genshtabdagi o'tiradigan odamlar, milliy xavfsizlik deylik kengashidagi odamlarning jamiyatdan bekitayotgan ishlari, ya'ni Vietnam urushidagi nima deydi, sharoit, ahvol haqida ma'lumot, shu nuqtadan nazardan o'sha paytdagi AQSh vitse-prezidenti va prezidenti jamiyatdan bekitayotgan narsalarini oshkor qilgan va qonunlar yaxshi ishlagani uchun o'sha paytdagi amaldagi barcha ijro hokimiyati a'zolari bu narsada aralashgan bo'lgan, ya'ni bu nima deydi, davlat kotibi, ya'ni tashqi ishlar vaziri, o'sha aytgandagi xavfsizlik qo'mitasidagi barcha rahbarlar, Genshtabdagi barcha rahbarlar, hamma qurolli kuchlarda, ya'ni o'sha Navy, Army, boshqa Marine Corps hammasida qilayotgan xatoliklarni oshkora qilgan va shunga qaramasdan hozir o'sha Daniel Ellsberg AQShdagi milliy qahramon, chunki o'sha narsani oshkor qilishi jamiyat uchun nihoyatda deylik foyda. Lekin men aytadigan narsam, Ellsberg Nobel mukofotini olmagan, juda ham ko'p siyosiy aralashuvlarga aralashib ketgan, yosh paytida bu ishni qilgan va deylik hech qachon keyin qaytib fanga qaytmagan. Bu fan uchun katta yo'qotish bo'lgan, chunki Ellsberg paradoksi menimcha barcha aspirantlar deylik o'qiydi, lekin rostdan qiziq anaqa nima deydi tarix berganingiz uchun rahmat. Men hozir bitta narsani o'ylayapman-da, masalan, nima uchun bir xil jamiyatlarda bu narsaga normal qarashadi va bu narsani ardoqlashadi va bu narsani qiymatini bilishadi, bir xil jamiyatlarda esa bu narsaga deylik mana shu muammolarni ko'z qilish yoki muammolar haqida aytishni normal emas deb bo'lishadi. Mana oddiy misol, masalan, ikkalamiz
Hozir texnik sabab internet ozgina sekinlashdi. Ikkalamiz ham AQShda yashaymiz. Masalan, mashina haydasangiz, agar bolalar car seatsiz yursa, ko'p AQShliklar bolasini car seatsiz olib yurmaydi. Lekin asosiy qo'rqadigan odamlari bu politsiya xodimlari emas, boshqa odamlar. Ya'ni agar shunday car seatsiz mashinam haydasam, men deylik politsiya xodimini tutib olib shtraf berishidan emas, qo'shnim meni shu qilgan ishimga politsiyaga telefon qo'yishidan ko'proq qo'rqaman, chunki men qilayotgan ish deylik jamiyat uchun noto'g'ri. Yoki masalan, bardan ichib chiqib mashinaga haydashga o'tiradiganlarni ko'pi aytadiki, barmendan kalitni bekitish kerak, chunki birinchi bo'lib telefon barmen sotadida. Yoki parkovkani noto'g'ri qilib qo'ysangiz, agar noto'g'ri joyga parkovka qilib ketsangiz, sizni politsiya kelib, gaishnik xodimi kelmaydi, balki o'sha do'konni egasi towing kompaniyaga telefon qilib, anavi mashinasini olib ket deydi. Ya'ni ko'pincha masalan, jamiyatda yaxshi deylik, xatti-harakatlarni ta'minlovchi vosita, ya'ni oddiy masalan ko'chada, yo'lda, boshqa narsada bu jamiyatni boshqa a'zolar. Ya'ni lekin bir xil jamiyatlarda bunday emas. Ya'ni oddiy hozir whistleblower endi bu juda ham masalan deylik, o'sha aytgandek qurolli kuchlarda ishlab o'tib korrupsiyani fosh etish, bu bir turdagi deylik axborot berish. Ikkinchi turdagi axborot berish bo'yicha aytgandek maishiy. Lekin ikkalasida ham o'sha axborot beruvchiga nisbatan hurmat, e'zozlanish, ardoqlanish, ehtirom va albatta nima desam ekan, rag'bat bo'lish kerak. Chunki bu narsa hamma ham qodir emas. Masalan, o'sha Daniel Ellsberg qilgan ish tasavvur qilsangiz, masalan, 30 yoshga bormagan odam dunyodagi eng qudratli qurolli kuchlarini barcha rahbariyati xalqni aldayotgani haqida qog'ozlarni chiqarish uchun ikki qop yurak kerakda, masalan. Amaldagi barcha generallar uni o'ldirib yuborish arzonda, masalan. Shuni qilib, anaqa jurnalistlardan uchrashgan ancha yurak kerakda. Mana bu UBSni qilgan ish ham, masalan, 100 million oldi, to'g'ri, lekin masalan, u odamga agar unga nisbatan deylik himoya bo'lmaganida va himoya garantiyaligi bilmaganda, katta ehtimol bilan u odam u ish qilmas, chunki masalan deylik, masalan 700 million dollarlik stavka olib keldi, masalan 700 million dollar men bilmayman AQShda killerlarni rastankalar qanaqa, lekin 700 milliondan kamroq, nihoyat katta raqamlarda, masalan odamni fizik hayotiga ham xavf soladigan narsalar, lekin o'sha qonunlar ishlaganidan menimcha anaqa. Hozir yana bitta narsa aytmoqchiman, AQShda bor va boshqa joyda bor, bizda yo'q va bizga kerak bo'lgan narsa bu anaqalarni nima deydi, witness protection deyiladi-yu, anaqa guvohlarni himoya qilish. Guvohlarni himoya qilish. Mana shu axborot berganlarni himoya qilish va guvohlarni himoya qilish bir-biriga bog'liq narsalar. Masalan, AQShda o'sha sudlarga tegishli bo'lgan guvohlarni himoya qilish programmalari, men ko'plab kinolarda ko'rganim, masalan, samolyotga o'tirgandan keyin sizga yangi pasport, yangi identifikatsiyalar beradi-ku, o'sha shunaqa kinolarda. Rostdan shunaqa-da, ya'ni rostdan ham agar guvoh masalan yaqinda anaqa nima deydi, eng katta dunyodagi narko targ'ovchisiga qarshi guvohlik berishdi-da, odamlar agar eshitgan bo'lsangiz, ularni masalan ovozini o'zgartirib anaqa qilib nihoyatda katta resursa pul ketkazishgan, chunki o'sha narko targ'ovchilar milliard dollarlik obrot qiladiganlar ixtiyoriy guvohni o'ldirishga deylik qodirda va necha pul bo'lsa ham, va shularni o'sha deylik Janubiy Amerika mamlakatlaridan olib chiqib ketib himoya qilib sudga olib kelishga ancha resurs ketkazadi mamlakat. Va guvohlar nima uchun guvohlik beradiki, biladi hukumat meni deylik himoya qiladi bu narsada, 100% kafolatlangan, butun umrim deylik mashinasiga muhtoj bo'lmayman degan bir rag'bat orqali shu narsa amalga oshadi. O'shanga mana ikkita narsa menimcha bog'liq. Endi guvohlar ba'zi jamiyatlarda biz bilamiz, guvohlar ayblanuvchi va oxirida chiqadi. Shuning uchun albatta bu narsa ishlanish, ya'ni shu whistleblower, shu hushtak chaluvchilarni himoya qilish va rag'batlantirish sud tizimi, ya'ni o'sha savolga yana javobga qaytib kelyapmiz. Ya'ni sud tizimi rivojlangan, sud inson huquqlarini muhofaza qilgan va shu kabi jamiyatlarda albatta biz yuqorida aytib o'tayotgan narsalar ishlaydi.
va agar jamiyatda sud tizimi yaxshi ishlamagan bo'lsa, ya'ni har bitta shu hushtak chaluvchi insonning maqsadini negizida bitta narsa o'tadi, u biladiki noqonuniy narsani fosh qilishi orqali qonun organlari, qonunni muhofaza qilish organlari uni yonini albatta oladi. Ya'ni oxir oqibatda mana shu whistleblower har bir case'ni tegida shu insonning o'zi emas, balki inson ko'tarib chiqqan fenomen, inson ko'tarib chiqqan ma'lumot yotadi. Ya'ni inson ko'tarib chiqishi mumkin, lekin inson ikkinchi darajaga o'tgan holda u fosh qilgan narsa orqali qonunlar o'zgaradi. Butun masalan Shvetsiya siz aytgan misoldan so'ng AQSh bilan soliq kelishuvini o'zgartirib yuborgan. Ya'ni shu bitta case'dan so'ng yana bir narsa yuqorida aytib o'tdingiz, AQShda masalan odamlar politsiyadan emas, jamiyatning o'zidan qo'rqadi dedingiz. Yana bitta qiziq narsani ko'rishimiz mumkin. Har safar AQShda qandaydir qotillik bo'lsa yoki qandaydir otishmalar bo'lsa, o'sha qotillarni birinchi navbatda politsiya topmaydi. Uni birinchi bo'lib o'z qarindoshi yoki o'z qo'shnisi yoki sinfdoshi birinchi bo'lib uni topib berishadi. Ya'ni AQShda eng yomon narsa bu sizning uyingizga politsiya kelib sizni olib ketishi emas, balki sizni qo'shningiz yoki hattoki qarindoshingiz sotib berishi, chunki bu etik nuqtai nazardan to'g'ri deb qabul qilinadi. I yana bitta narsasini o'ylab qoldim, nima uchun AQShda bu kuchli va Yevropada masalan bu juda ham yaxshi rivojlanmagan, ya'ni bir xil mamlakatlarda shu guvohlarni qo'llab-quvvatlash yoki shu xabar beruvchilarga qarshi kampaniyalar ham bor, chunki speak up, ya'ni ko'rgan narsangni aytish kulturasi Yevropada biroz rivojlanmagan. AQSh biz bilamiz o'ta individualistik jamiyat hisoblanadi. Yevropada esa bir masalan misolni keltirib o'taman, 2015 yilda Bekzod, agar siz esingizda bo'lsa, AQShda bo'lganingizda Volkswagen mashinalarida bir skandal bo'lganda, ya'ni ular atrof muhitga yomon zarar keltirish natijasida AQShda uni imijiga katta putur yetdi. Lekin tekshiruvlar shuni ko'rsatdiki, 2015 yildan ancha yil avvallari xuddi shu narsa Volkswagenni ichidagi katta rahbarlar orasida ko'tarilgan ekan, lekin o'z vaqtida bu masalani ko'tarib chiqishmaganligi uchun xodimlar bunga bartaraf eta olishmadi. Ya'ni Siemens'da ham shunday bo'lgan. Bir qancha mamlakatlarga korrupsiya sxemalariga Siemens qo'shish orqali katta putur yetgan va bu kabi hodisalar Yevropada emas, AQShda bo'lganda bu allaqachon yechilar edi. Masalan, Enron yoki WorldCom degan korxonalar 2000-yil yillar boshida AQShda eng katta o'sha moliyaviy firibgarlik, shu korporativniy sektorda eng katta firibgarlikda ayblangan korxonalar ham asosan o'sha whistleblowerlar orqali yuzaga chiqqan. Adashmasam 2001 yoki 2002 yilda har yili chiqadigan Time magazine, ya'ni yilning insoni deb chiqadigan Time jurnalida 2001 yoki 2002 yilda 3 odam chiqqan. Ular ham whistleblowers, ya'ni 3 sotqinlarni yilning insonlari deb ta'riflashgan. Ulardan ikkitasi aynan shu WorldCom va Enron korxonalaridagi moliyaviy firibgarlik va moliyaviy nopoklikni oshkora etganligi uchun ularni butun bir jamiyat qandaydir bir qahramon sifatida qabul qilishgan. Shuning uchun bir biz bitta bir har bir suhbatimizning tagida bir ushbu suhbatimizdagi bir asterisk deymiz, qo'yib ketishimiz kerak. Zaif institutlar va yomon sudlar yoki sudlarning ishlashi mustaqil bo'lmagan jamiyatlarda bu kabi jarayonlar unchalik yaxshi ishlamaydi va ikkinchidan jamiyatning o'zida bir shunday tushuncha bo'lishi kerak. Nopoklik va g'ayritabiiy va qo'pol qilayotganda qandaydir firibgarlik, korrupsiyaga aralashgan narsalarni oshkora etgan insonni toshbo'ron qilish emas, balki ularni kerak bo'lsa rag'batlantirish birinchi o'rinda bo'lsa, o'sha jamiyatda odamlarda korrupsiyaga qarshi kurashish va soliq to'lovchilarni pullarini tejash va samarali ishlatish kabi narsalar haqida gapirsak bo'ladi. Ha, rahmat. Esingizda bo'lsa, bundan oldin biz daraxtlar kesish haqida sizlar gaplashdik shu podkastda. O'shanda siz Bekzod qanaqa qilib daraxtlarni saqlab qolsa bo'ladi deb so'raganingizda aytdimki, daraxt kesilayotgani haqida xabar bergan odamlarga tam 5-10 million so'm berish kerak, ya'ni shu daraxt kesadigan odamni deylik 30 million so'mga shtraf qilamiz, 10 million so'mni deylik o'sha xabar bergan odamga bersak, masalan, kecha-yu kunduz butun mamlakat
har bitta daraxt tagida turadiki, kimdir kessa, deylik, ana qilaman, nima deydi, xabar beraman deydi. O'shanda bitta o'sha agar daraxt misoliga qaytadigan bo'lsak, kim to'laydi degan narsa bor-da, masalan, daraxtni kesgan odam agar davlatga shtraf to'lasa, o'sha shtrafning qaysidir qismi insonga qaytib kelishi kerak. Lekin agar aytaylik, qo'pol qilsin, hokimiyat daraxt kesayotgan bo'lsa, hokimiyat shtraf to'laydi Goskom ekologiyaga va uni keskanni oshkora qilgan odamga qaysidir qism keladi. Lekin oxir oqibatda soliq to'lovchi yana shtraf to'layotgan bo'ladi. Ya'ni bizda shu joyda yo, endi masalan, agar daraxt noqonuniy kesilayotgan bo'lsa, o'zi ish noqonuniy bo'layotgan bo'lsa, davlat organi emas, davlat organi qaror qabul qiluvchi jarimaga tortiladi-da, masalan, o'sha kim aytdi, o'sha kim prikazni berdi bor daraxtni kesishga, masalan, o'sha falonchi, masalan, deylik, o'sha daraxt kesuvchi departament bormi yo'qmi, o'sha departament boshlig'imi, boshqami, u shaxsiy anaqa mas'uliyat oladi. Ha, chunki ijro hokimiyatida u odamlarda masalan, putur yetkizsa, boshqasi qilsa, u shaxsiy javobgarligi anaqa emas, institutsional javobgarlik yo'q, masalan, hokimiyatni xodimi qilsa, bu hokimiyatni muammosi emas, u aynan o'sha xodimni qilgan noqonuniy bir xatti-harakatlari bo'ladi. O'shaning uchun o'ylamaki, o'sha deylik, prikaz bergan xodimni shtrafini qismi beriladi deb o'ylagan. Lekin hozir bu albatta muhim mavzuku, lekin yana bir narsa haqida aytaman, siz aytasiz, mana bir xil mamlakatlar bunaqa, bu Yevropada. Man bitta narsani aytganman yoki bilmadim, o'ylaganman ko'pincha, masalan, AQShda eski kinolarni ko'rsangiz, westernlarni, mundoq bittasi yugurib keladi, otda aytadiki, sizlarni shaharingizda mana bunaqa bezori qamoqdan qochibdi yoki boshqa shahardan qamoqdan qochib bu yoqqa kelayotgan ekan desa, shahardagi hamma o'zini vintovkalarini olib otlarga o'tirib qidirishga harakat qiladi-da, uni pul evazigami, pul beradimi bermaydimi, endi mayli, o'zi qidirishga harakat qiladi. Lekin masalan, Sibirda anaqa KGB kelib, mana shu gulagdan kimdir qochibdi desa, o'sha qishloqdagilar ha rahmat deydi, podvorga bekitib qo'yib ovqat beradi-da, endi o'sha qamalgan odam. Sababi nimada? Sababi bir mamlakatda adolat, ya'ni o'sha odam qamalganligi degani bu, yoki o'sha odamga qarshi ish bo'lgani, jinoyatchi topilgani haqiqatga yaqinroq ehtimoli kattaroq. Ya'ni AQShda ham sud tizimi adashadi. Lekin foizda ancha kamroq bo'lgani uchun normalda, misol uchun, kimdir deylik, o'shunaqa qamalgan boshqa bo'lsa, katta ehtimol bilan rostdan yomon odam bo'lsa kerak deb odamlar uni qidirishga harakat qilishadi. Sobiq ittifoq tizimida esa juda ham ko'p odamlar adolatli va adolatsiz aralash xol quruv bir xil yongani uchun qamalgan odam yoki shu bir yomon ish qilib anaqa bo'lib qo'ygan odam teng yomon odam, teng jinoyatchi degan narsa yo'q. Masalan, qamaldi degan jinoyatchi emas, qamalmadi degani jinoyatchi emas masalan-da, ya'ni shu qismi ham bor-da, hamma jinoyatchilar anaqa jazo ko'rmaydi, hamma jazo ko'rganlar jinoyatchi emas. Shu uchun jamiyatda qanaqa shakllanadiki, masalan, bu anaqa taqdir, masalan, nepalizlo boshqa narsa, o'shaning uchun shunaqa rus deylik qishloqlarda bir xil odamlar, men bittasi haqida eshitganman ham, tirik qolgan, ya'ni qochgan, qaysidir qishloqqa kelib qolgan va ham 3-4 yil shu Stalin o'lguncha podvolda yashagan. Uni bir qanaqadir rus kampir anaqa qilib o'sha chol kampirmi bir qariyalar qarashgan u odamga va u keyin deylik hayotini yashab ketgan. Lekin agar ular o'sha paytda u eshikni taqillatib, iltimos, men so'yib ketyapman, kirsam bo'ladimi deganda politsiyaga qo'ng'iroq qilishganda u tirik qolmasdi. Ya'ni aytayotganim, bizni bunga nisbatan munosabatimiz, menimcha, yillar davomida adolatsiz tizim, ya'ni o'sha sobiq ittifoq paytida xol quruv bir xil yongani uchun mana shu narsaga nisbatan munosabatimiz o'zgarganmikin deb o'ylayapman-da. Keyin Yevropa haqida ham o'ylasangiz, masalan, ko'p Yevropada anaqa ko'p Yevropa mamlakatlarida masalan, AQSh bilan solishtirganda yana bitta narsa, deylik, o'lim jazosi yo'q. Va ko'plar qiziqadi, nima uchun Yevropada o'lim jazosi yo'q, AQShda bor, nima uchun deylik, odamlar bu yoqda buni yaxshi deb biladi, bu yoqda buni yomon deb biladi. Sababi shuki, AQShda mana shu 200 nechidir yildan beri siyosiy tizim o'zgarmay kelganda. Yevropada siyosiy tizimlar o'zgarib, masalan, adolatsiz odamlar qamalgan, otilgan bo'lgani uchun
ularda immunitet shakllanganki, yo'q, kelinglar o'lim jazosini qo'ymaylik, chunki ertaga bu xato bo'lgan bo'lsa, biz ana qilamiz, deya. Shu uchun ma'lumot mana shu narsaga nisbatan odamlarning munosabati oxirgi 10 yilda emas, oxirgi 20 yilda emas, balki 100 yillar shakllangan bo'lishi mumkin. Ya'ni shu otadan bolaga ham o'tishi mumkin-da, ya'ni qo'rquv, adovat yoki deylik, masalan, sepkazdik chaqimchilarni yomon ko'rish, bu ham qanaqadir jamiyatda shakllanib qolgan bir his-tuyg'ular. Va to'g'ri, rahmat Kattakon, farqlari menimcha tinglovchilarimizga tushunarli bo'ldi. Nima uchun AQSh masalan yoki Osiyo yoki Yevropa mamlakatlarida, i bitta narsa aytib albatta aytib o'tish kerak. Whistleblower bilan informatorlar ikkita, masalan, chaqimchilar ikki turi bor-da, masalan, qoida buzilganini, qonun buzilganini ko'rgan odam ma'lumot bersa bu boshqa, lekin kimningdir ustidan bir то есть leak qilgan u boshqa narsa-da. Masalan, whistleblower AQSh qanaqa ishlaydi? Masalan, siz ko'rdingiz g'ayritabiiy narsa bo'lyapti, birinchi bo'lib siz o'zingizni boshlig'ingizga aytmaysiz. Siz o'zingiz Department of Justice orqali borasizda aytasiz davlat hukumatiga, men ishlayotgan joyda ko'raman, davlat qurgan anu bir obyekt biz olgan edik, lekin meni boshlig'im pulni cho'ntagiga urvordi, qo'pol qilayotganda. Yoki davlat bizga bergan tenderni biz meni boshlig'im pulini yeb ichvordi deb Department of Justice, ya'ni Adliya vazirligiga aytadi va Adliya vazirligi anu ishchini boshlig'iga sразу aytmaydi. Birinchidan tekshiradi Adliya vazirligi. Buni bu inson to'g'ri aytayaptimi, to'g'ri aytmayaptimi, hujjatlarini tekshiradi, o'zi mustaqil tekshiruv olib boradi va agar oxirida shu anu hushtak chalgan odamning gaplari to'g'ri bo'lib chiqsa, keyin rasmiy ravishda sud jarayoni boshlanadi. Mana mana shu o'tgan vaqt davomida birinchidan o'sha Adliya vazirligi dalillarning haqqoniyligini tekshiradi, ikkinchidan ana hushtak chalgan insonga vaqt beryapti. Shu vaqt mobaynida sen kutilayotgan bosimga qarshi qanday ish qilishing mumkin, boshqa ish topishing mumkin yoki ko'chib ket va shunga o'xshagan narsalarga vaqt beryapti va tabiiyki yolg'on ma'lumot orqali hushtak chalgan insonlarga qarshi ham choralar ko'riladi. Ya'ni bu bu ketidan faqat aldov orqali pul qilaman degan insonlar albatta uzoqqa bormaydi va bu ochiqni aytsam bu mavzuni tanlash va bu mavzu haqida gaplashishga turtki bergan narsalardan biri. Masalan, siz Bekzod siz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, O'zbekistonda juda katta muhokamalarga muhokamalarga sabab bo'ladigan mavzu bu yo'llardagi yo'l transport qoidalarini buzgan haydovchilar va bilmadim piyodalarga qarshi bo'lyaptimi yo'qmi, haydovchilarga qarshi ularni bir video tasvirga yoki foto tasvirga olib kerakli joylarga yuborish orqali moliyaviy mablag' olayotgan insonlarni qoralash va bu orqali jabr ko'rganlarni oqlash kabi ko'p bahslar bo'lyapti. Va biz bu yerda bir narsani bilishimiz kerak. Men xohlar edimki, bu kabi narsalar faqatgina maishiy hayotda emas, ya'ni qoida ko'chadagi yo'l transport qoidalarini buzgan insonlarga qarshi emas, balki bu jarayonni biz yanada ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni bu kabi narsalarni masshtabroq, ya'ni davlat idoralari yoki xususiy sektorda korrupsiyaga qarshi kabi kurashlarda ham bularni qonuniylashtirishimiz kerak. Ya'ni whistleblower, ya'ni hushtak chaluvchilarni himoya qilish kabi chora-tadbirlarni ko'rishimiz kerak va men o'ylardimki, qoidani buzgan insonni oqlash emas, balki qoidani buzgan insonni qo'yishimiz, ya'ni jamiyat sifatida nafaqat pul orqali, balki birinchi navbatda biz shu kabi insonlarni sotqin yoki qandaydir bir boshqa so'zlar orqali ta'riflash emas, balki o'sha firibgarlik va nopoklikni oldini olishga yordam bergan insonni biz qaysidir ma'noda qo'pol qilib aytganda bir hero, o'zbek tilidan bo'ladi, qahramon, qahramon sifatida ham ko'rishimiz kerak, chunki bu kabi oshkoralik orqali qandaydir insonlarning hayoti saqlanib qoladi, qanchadir mablag'dagi soliq to'lovchilarning pullari saqlanib qoladi va hokazo va hokazo. Shuning uchun shu haqida ham o'ylaymanki, tinglovchilar savol berishi mumkin edi, shu haqida ozgina ham menimcha bahslashsak bo'ladi. Mani fikrim qanaqaki, bu yerda masalan Botir aka, uzr, gapingiz bo'ldim, O'zbekistonda ba'zi rag'bat haqida gaplashdik, lekin ko'plar gaplashadi, lekin masalan himoyasi haqida, hozir
oddiy mana aytaman yo'l qoidasini buzgan odam o'shani deylik tegishli idoralarga xabar bersa o'sha idoradagi odamlar kelib aytib beryaptida mana shu odam seni sotdi deb boshqa odamlar keyin unga alamini olyapti masalan bir joyda shu вообще noto'g'ri narsa juda ham bu qarang ya'ni bu hukumat o'zini deylik axborotchi informatorlarni himoya qilolmayaptida bu kichkina maishiy yo'l qoidalarini buzishdi man aytyapman masalan hozir katta davlat kompaniyalari bor katta davlatni masalan byudjet tashkilotlari boshqa narsalar bor o'sha yerda masalan ishlaydigan qancha qancha adolatni istaydigan o'zi masalan rostgo'y va yaxshi insonlar faoliyat olib boradida o'sha insonlar hozir masalan noto'g'ri kallob yoki o'g'ri deylik boshliqlarni anaqasiga aylanib qoladi o'ljasiga aylanib qoladi qanaqa ma'noda chunki agar u aytsa uni himoya qiladigan odam yo'q o'zbekcha aytganda qozi anaqa bo'lsa dardingni kimga aytasan degandek bo'lib qolibdida ya'ni ularni himoya qiluvchi instrumentariy ya'ni o'sha guvohlarni himoya qilish programmasi yo'qligi mana shu hushtak chaluvchilarni himoya qilish programmalari yo'qligini katta bir nima aytsam ekan jamiyat uchun katta bir og'riqli asoratlardan biri shuki jinoyatni noto'g'rilikni ko'rib yashayotganlar ko'pda man bir marta bitta odam manga bir tashkilotda ishlaydi kanalimga narsa yuborganda aytganki mana shunaqa narsa bo'lyapti mani tashkilotimda chiqaring deganda u bir necha yil oldin man aytganmanki man ham qo'rqaman chiqarishga deganman chunki rostdan siz chiqaring desa man ham qo'rqaman deganda ikkalasi qo'rqamiz ikkalasi chiqarib olganmiz lekin ma'no nimada masalan masalan man chiqarib masalan manku mayli deylik o'sha idoraga umuman aloqador joyim yo'q lekin u odam o'zini idorasida anaqa qiladigan joyi yo'q keyin man u aytdiki man ishdan ketaman dedi u idorada man ketdi ham odam tanimayman просто botga anonymous kanal anonymous telegram profildan qayerdan hujjatlar kelyaptida qaradim bir 10-15 ta keyin teksti ham bor edi mana shunaqa bo'lyapti man bu manimcha jinoyat man ishdan ketaman degan bir gaplar bilan birga kelgan edida shu o'shanda o'zi bir nechinchi yil edi bu 2018mi 17mi mana shunaqa ancha yil oldin o'shanda anaqa o'ylagandimki mana shunaqa adolatparvar yaxshi insonlarda kanali yo'q ya'ni qanaqadir legal anaqasi yo'q imkoniyati yo'q va shu kabi kanallar ham anonim tarzda ham bo'lishi kerak masalan ya'ni ko'p eng muhim bir mexanizmlardan biri AQShda bunday odamlar anonim ravishda tip berishi mumkinda masalan hotline bor yoki har bir korxonalarda internal ichki auditdan tashqari butunlay mustaqil telefonani hotline bor telefon qilasizda xohlagan ismingizni familiyangizni aytmagan holda ma'lumotni berishingiz mumkin shuning uchun manimcha siz aytgan misolda ham dardini aytishga hech kim bo'lmagandan so'ng odamlar shu kabi choralarni topadi va masalan manga ham shunaqa sizga o'xshagan narsa bir ikki marta yozishgan edi lekin bu albatta qayg'uli va agar yana bir marta o'zbekistonga bir yaqqol misol qiladigan bo'lsak AQShda yana bir narsa borki agar siz avtomobil zavodlarida yoki qandaydir bir maishiy bir zavodlarda ishlasangiz defektlarni ko'rsangiz masalan Boeingda avariya bo'ldi masalan qachon bo'ldi Airjet 2000 esimda 2018mida ha 2018 o'shanda bir narsa bor ediki agar o'sha оказывается mana shu falokatni oldini olish mumkin bo'lgan edi chunki o'sha bir zavodda ishlaydigan inson o'sha Boeingni defektini bilgan ko'rgan va uni ko'tarib chiqqan o'z boshlig'iga aytgan hey odamzod bu ham bir detal noto'g'ri turibdi ertaga avariya bo'lishi olib keladi desa albatta tabiiyki boshlig'i buni bosti qilishga harakat qilgan va mana narsa katta shu misol katta yuzaga chiqdi va buni negizida agarda o'sha inson mustaqil ravishda boshlig'iga emas balki undan yuqori turgan organlarga anonim ravishda yoki o'zini tanishtirgan holda aytganda biz yuqorida aytib o'tgandek insonlar hayoti ham saqlanib qolgan bo'lar edi va ya'ni narigi inson qahramon sifatida bo'lar edi shuning uchun AQShda ham xuddi shunaqa masalan biz ko'ramiz blogerlarimizni masalan moshinasi bo'ldi unaqa ekan bunaqa ekan deydi lekin AQShda bu qonuniylashtirilgan ya'ni mashinani qaysidir joyi defekt bo'lsa siz bilasiz bu insonning qaysidir ya'ni inson o'limiga olib kelishi mumkin bo'lgan defektni ko'rsangiz siz albatta o'sha False Claims Act yoki quitam degan narsa orqali
xabar berasiz va siz AQShda masalan AQShda yangiliklar chiqadi, GM to'xtatib qo'ydi o'zini yoki qaytarib otdi 30 million ta partiyasini qaytarib otdi degan xabarlarning orqasida aynan mana shu usul blogerlar turadi. Ya'ni mana shularni biz rag'batlantirishimiz kerak. Ya'ni toshbo'ron qilish emas, balki ularga kerakli rag'batlar va eng muhimi himoyani taqdim qilishimiz kerak. Lekin men bu yerda bitta narsa aytmayman, masalan O'zbekistonning bunaqaligi tushunarli. Mana O'zbekistondagilar yoki boshqa shu Rossiyaga o'xshagan mamlakatdagilar mana shunaqa whistleblower, ya'ni chaqimchilar haqida noto'g'ri fikrda, ularni yomon ko'rishadi va masalan muhofaza qiluvchilar ham ularni himoyasiga kelmaydi. Va biz deylik, tadqiqotchi sifatida savol berishimiz kerak deb o'ylayman. Nima uchun bizda shunaqa? Mana bu savol ancha nima desam ekan, og'riqli savolda. Menda ikkita nazariyam bor, ikkovi ham xato bo'lishi mumkin, lekin xohlasangiz eshitib ko'ring. Mana birinchi nazari qanaqa? Masalan, o'sha rasmga olib ishtirok qilish haqida. Men Toshkentda bo'lganimda bu diskussiyaga involuntarily, ya'ni xohlamagan ravishda ko'p duch kelishimga to'g'ri keldi va o'shanda shuni aytdim-da, qarang. Birinchisi masalan rasm olgan odam masalan siz noto'g'ri parkovka qildingiz, men rasmga oldim, jo'natdim va sizni strafingiz qanaqadir qilsin, menga keladi. Shu narsada odamlar aytishadiki, yo'q, to'xtanglar. Odamlar deganda anaqa masalan Oliy Majlis deputatlari va hokazo, ya'ni yana kimlar degan spiskni davom ettiringlar, eshitsangiz yig'laysiz yoki kulasiz, anaqa emas. Endi yuboryaptida va shtraf edi. Bu aytadiki, yo'q, to'xta, buni xotini tug'ayotgan bo'lsa-chi yoki aksiyaga kirib ketayotgan bo'lsa-chi, o'layotgan bo'lsa-chi, agar o'sha 40 yoshli yigit rostdan ham tug'ishga kech qolayotgan bo'lsa, mayli. Lekin bu argument emas. Mana qarang, mana shu mayli deysiz, mana mana shu qismi eng muhim qismida. Qarang, whistleblowerlar, ya'ni mana shu axborot tarqatuvchilar, ular sud emas, ular hukm chiqarish haqqi yo'q. Va masalan, men rasmga olib yuborsam, sizda jabr o'sha noto'g'ri parkovka qilgan odamda ikkita variantingiz bor. Birinchisi, o'sha strafga qo'shilib, mana GAI to'xtatsa, mana Toshkentda GAI aytadi, siz qizilga o'tdingiz, protokol tuzamiz deydi. Menda ikkita variantim bor. Birinchisi, xo'p deb qo'l qo'yish, ya'ni rozi bo'lish. Ikkinchisi, yo'q, sudda ko'rishamiz deydi. Mening haqqim bor, doim sudda ko'rishamiz deydi. Xuddi shunaqa rasmga olganda ham ikkinchi tarafda bor varianti sudda ko'rishki. Va jamiyat va o'shanaqa qilishi mumkin. Lekin bizda topgan odam bilan hukm chiqaradigan odam bir xil bo'lib qolgani uchun masalan ko'pchilik bilmaydiki, masalan GAI xodimi sizga oxirgi verdiktni chiqarib bermaydi. Agar siz o'zingiz volontyor ravishda qo'l qo'ymasangiz, u sizga jarima tortishga haqqi yo'q. Ya'ni buni hamma biladi, masalan sudda ko'rishasiz. Ha, sudda ko'rishasiz. Demak, masalan Amerikada ham masalan ko'pincha mana O'zbekistonda ham sudda siz dokazatsiya qilib berasiz tug'ishga ketayotganingizni yoki tam masalan kerak bo'lsa. Ha, kerak bo'lsa, ha. O'zi shunaqa, o'zi O'zbekistonning hozirgi qonunchiligida ham shu joy bor. Bu yo'q emas. Masalan, emergency deydi, ya'ni favqulodda hodisa bo'lish degan qismi bor. Masalan, AQSh bilan siz politsiya to'xtatgan yo'q, to'xtatganda birinchi savoli favqulodda hodisa bo'layaptimi deb so'raydi. Agar tezlagan bo'lsangiz. Siz tez yurasiz, tez yurishingizni bildirib qo'yingiz hozir AQShda. Mayli, endi anaqa tushunaqaroq, endi mayli. Favqulodda hodisa bo'ladimi deb, emergency deydi. Agar ha desangiz, buning yana bo'ladi, ko'pchi yo'q. Endi AQShda o'zbekistonliklar ko'p anaqani qoidani buzishadi, endi men eshitishim bo'yicha va ko'plari oxirgi paytda sudga boradigan bo'lib qolishdi. Oldin straf to'lardim deydi, hozir sudga boradigan bo'lib qoldi. Sababi nimada desa, sababi sudda 90% deylik, ehtimol bilan sud jarimani yo'q qilar ekan. Masalan, noto'g'ri parkovka qilgan o'zbekistonliklar aytadi, bolamni otuvdim, nimasi qotuvdim deb, xullas bahonalar qilsa, sud baribir ham yumshoqroq bo'lgani uchun yo'q deydi yoki pasaytirib beradi jarimani miqdorini va hokazo. Ya'ni nima demoqchiman bu yerda? Bizda tutgan odam teng hukm chiqargan odam bo'lib qolgani uchun odamlarni nazdida va masalan o'z bundoq qarasang, masalan politsiya shtraf qiladigan fikr bor yoki militsioner qamab qo'yadi degan fikr borda, o'zi qonuniy nuqtai nazardan masalan militsioner qamash haqqi yo'qda, endi masalan hamma biladi buni, yoki militsioner shtraf qilish haqqi yo'q, lekin odamlarda tutdi degan hukm chiqardi degan falsafa nimani buzyapti,
mana bu rasmga olganlarni sizlar bilmasdan turib hukm chiqarib qo'yapsizlar deb ayb qo'yishadi ularga. Aslida esa ular axborot berishadi xolos. Masalan, men uyim tagida ikkita odam urushsa, men politsiyaga telefon qilsam, men ularni qamab yordim degani emas, o'sha urushgani uchun. Men axborot berdim va tegishli deylik idoralar umuman shug'ullanishadi. Mana mana shu logika yo'q, bu birinchi. Nima uchun yomon ko'rishadi deganda, mana fikrim bir. Ular o'ylashadiki, axborot bergan odam teng hukm chiqargan, noto'g'ri hukm chiqaryapsizlar deb o'ylashadi. Bu birinchi deylik nazariya. Ikkinchi nazariya bu, bilasizmi qanaqa? Masalan, ikkita turdagi anaqa bor-da, munosabat bor-da, jazoga. Jazo degani umumiy jazo. Masalan, qani biz siz bilan agar bitta deylik mahallada yashasak-da, va shu mahallani muhofaza qilishga ahraniklarni olsak, ular masalan qarab yursa u bu joyga yoki masalan de kameralar qo'ysa boshqa, keyin kimdir masalan axlat tashlasa yoki boshqa bir noto'g'ri ish qilsa, biz uni rasmga olib kerak bo'lsa o'sha ahraniga yetib ana qilishimiz mumkin-da, nima deydi, tegiga yetishimiz mumkin-da. Bu bir turdagi falsafa. Ya'ni biz o'sha ahraniklarni ishga olganimizda bizni muhofaza qilish. Ikkinchi turdagi falsafa. Bu nima desam ekan, anaqada okupantlikka nisbatan bo'lgan atnashaniydik. Masalan, agar biz masalan siz bilan majburiy paxta terishga borsak yoki masalan deylik qamoqxonalarda nima uchun bunaqa narsa? Qamoqxonada ko'pchilik o'zini xohishiga qarshi qamoqxonada o'tiradi-da. O'shanga politsiya xodimlariga nisbatan qamoqxona ichida o'tirganlarni munosabati shunda, ya'ni ular politsiya xodimlari bilan kollaboratsiya qilishini yomon ko'rishadi. Nima uchun? Chunki ular o'z xohishiga qarshi bu yerda. Lekin ochiq jamiyatda biz o'z xohishimiz bilan axlana olgan bo'lsak o'sha mahallaga, unda kollaboratsiya normal hisoblanadi. Ya'ni mahallada axlanik bilan gaplashib, qarab turib, yoqqa-yoqqa qarab turish normal. Qamoqxonada masalan o'sha qamoqxona ishchisiga qarab turish ni normal. Chunki bu narsada xohish bor, bu narsada xohish yo'q. Masalan, paxta terishga bor deydi siz bilan. Masalan, men muxliyat qilsam, masalan deylik 100 kilo emas, 50 kilo paxtani yarimga tosh terib topshirsam, siz keyin etsiz, masalan, men Begzod 50 kilo topshiritsiz, bu ni normal. Sizga nima deyman, masalan, farq yo'q emasmi? Baribir ikkalamiz ham o'tib vazirdan olib kelishga majburiyat bor. Lekin majburiyat yo'q narsada, masalan, ikkalamiz paxta terib pul qilishimiz kerak bo'lsa, unda etishingiz mumkin-da, tosh aralashtirib olishingiz mumkin-da. O'shanga men o'ylaymanki, mana shu ikkita nazariya, ya'ni birinchisi hukm teng, ya'ni axborot teng hukm, bu muammo. Ikkinchi muammo bizda mana shu muhofazaga nisbatan falsafa xuddi majburiyat bor, ya'ni biz endi ijro hokimiyatini, politsiyani va shu tariqa gayni ishga olganmiz-da, endi masalan fuqarolarni falsafa. Shunaqadagi qaramaymiz-da ularga xuddi bir anaqalarda qaraymiz. Majburiyat qotgandek qaraymiz bo'ladi. Agar o'sha biz rahmat kattakon, o'sha siz aytgan boshlagan misolingizga qaytadigan bo'lsak, konkret misol, kimdir baribir sahnani ochsa, kimdir so'raydi baribir ham. Xo'sh, mayli, o'sha parkovka qilgan yoki skoristni oshirgan haydovchini rasmga olib yubording. Lekin narigi tarafdagi bir argument shundan iboratki, eng ko'p tarqalgan argumentlardan biri, birinchidan infratuzilma yo'q edi deydi. Ko'chada uzun emas edi, ko'chada palasi yo'q edi. Shuning uchun nima qildi, fistrachga chiqib ketgan bo'lsa, shuni endi birodarimizni bir rasmga olib sotishimiz kerakmi degan falsafa bir hukmron ekan. Afsuski, mana shu savolni biz menimcha buni to'g'ri tomonidan menimcha ko'p gaplashishimiz kerak. Chunki bilmadim nima deysiz. Masalan, meni eng ko'p qiynagan narsa shuki, nima uchun biz shu nuqtaga yetib keldikki, hatto insonlarni hayotiga xavf qo'yadigan va insonlarni hayotini ko'z yumishiga olib kelishi mumkin bo'lgan bir hodisalarni fosh qilish natijasida shu kabi hodisalarni kamaytirishga harakat qilishimiz nima uchun bu bizni bir nima uchun bizni bir sotqin qilib qo'yapti degan narsa o'ylantiradi-da. Shu narsa menimcha rag'batlar tizimi va o'sha umuman
bilmadim, mana shu qiyin narsa mana shu. Men qarang, mana botir, mana qarang. Mana men zo'r misol keltirdiz. Men stressga chiqsam, senga nima degan fikrda? Siz aytgan. Bu fikir ishlaydiki, agar biz o'zimizni xohishimizga qarshi bir environment bo'ladi, muhitda bo'lsak. Ya'ni masalan qarang. Boy aytgan masalan, qamoqxonadagilar nima uchun sotqin, kazyol va boshqa bir jargoni bor-da? Anaqa bilan deylik, o'sha muhofaza qiluvchilar bilan til biriktirilganligi nisbatan nihoyatda boy jargoni bor. Sababi shundaki, ular hammasi o'z ixtiyoriga qarshi u yerda joylashgan va ular o'sha kelganlarga okupant nuqtai nazardan ularga nisbatan zulm o'tkazish kerak bo'lgan bir dushmanlardek qarashadi-da o'sha. Lekin bizning misolda okupantlar emas-ku, lekin bizning misolda ya'ni shuni aynan shuni aytayapman-da. Mana qarang, agar biz axlanani o'zimiz ichiga olsak, masalan, o'zimizning mahallaga. U axlana bilan kollaboratsiya qilsa, mahalladagilar aytmaydi-ku, men sen axlana bilan kollaboratsiya qilsan. Normal-ku axlana bilan kollaboratsiya qilish. Masalan, deylik, mana men mahallada yashayapman-da, keyin kechqurun masalan, ko'chada kimdir noto'g'ri ish qildi, men axlanaga telefon qilaman. Bu normal. Lekin masalan anaqa bu normal, lekin masalan anaqada bizda unaqa emas. Men o'zim bilan bo'lgan voqeani aytaman. Men bir marta Toshkentda o'sha Maxtumko'l ko'chasida to'g'ri ketayotgan bo'lganman va meni bir odam xullas urgan mashinamda. Mashinam urganda yoshlar kattaroq odam edi, jahli chiqib, meni mashinam kelib yugurib kelib, "Nima meni urding?" deb mashinani taqlash boshlagan. Keyin men o'ylaganman, hozir tushsam endi ishkal bo'ladi. Urushamiz, masalan, meni ursa, meni ham urishimga to'g'ri keladi, yosh katta odam. Qarochi, nima qilyapman? Oynalarimni yopganman, konditsioner yoqib, muzikani baland qilib, eshik qulab olganmanda 02 ga telefon qilyapman. 02 telefon qilyapman, aytganman, mana shunaqa, mana bittasi mashinam urdi, hozir qarochi eshigim taqlatyapti. Anaqa bilmayman nima holatda mana. Hayotimni xavfsizlik qo'yapti. Yo'q, hayotim xavfsizlik qo'ymayapti-da, unaqa demaganman. Ya'ni men bilyapman, u odam qizishyapti, ya'ni issiq kun, yoz meni urib olgan, mana shunaqa-da, endi bir yaxshi ahvolda emas aslida-da u odam. Masalan, chiqsa ishkal bo'ladi 100%. Keyin qancha durandan keyin o'sha GAI xodim kelyapti-da, keyin men GAI xodim kelib dedi, "Nimaga siz 02 ga telefon qildingiz?" Men hal qilib berardim deyapti-da. Men aytaman, siz o'sha idorada ishlaysiz kerak-da, nima anaqangiz bor? Nima bu ancha yil oldi, 2015 yil bo'layotgan gap. Ya'ni xodimni o'zi men 02 ga telefon qilganimdan norozi bo'lganda, shuni hal qilsak bo'ladi, men aytdim, mana shunaqa bo'ldi, mana shunaqa oke taqlatdilar, anaqa masalan so'kib taqlatyapti-da. Keyin amin bo'lganlar u xato qilganlariga, ya'ni o'sha ya'ni ular urganlariga, lekin o'sha paytda urgan men urganman deb o'ylaganlar-da. Endi aytmoqchi bo'lganim buni. Mana shunaqa oddiy anaqalarda ham biz politsiya bilan kollaboratsiya qilish yoki masalan men o'shanda politsiyani chaqirganim 2015 yil Toshkent o'sha odam tomonidan ham militsiya xodimlari tomonidan ham g'alati narsaga ko'ringan. Men aytaman, kimni chaqiringlar masalan? Akamni chaqiring men. Nima bu razborga chaqiraman? O'zbekiston sharoitida yo'l transport hodisasi tushganda birinchi bor politsiyaga emas, albatta tanishlarga telefon qilinadi. O'zbekiston. Yo'q, masalan, men aybdor emas edim. Meni u odam urdi mashinasida 100%. Ikki xil interpretatsiya yo'q-da, chunki ikki xil interpretatsiya bo'lganda meni aybdor qo'yishardi politsiya xodimi bilan u odam. Chunki meni yomon ko'rib qolishdi 02 ga telefon qilganim. Lekin o'shada boshda aytilgan narsada, ya'ni guvohlar oxir oqibatda ayblanuvchi bo'lib qolgan, qolish mumkin bo'lgan jamiyatlarda bu kabi narsalarni tatbiq qilish oson bo'lmaydi deb o'ylayman. Ha, yana bir misol aytaman, mana shu qiziq misol yana O'zbekistonda bo'lgan. Bu xos aytayotgan gaplarga anu okupantlarmi degan savolga bir fikrda. Bittasi aytadi, domda yashayapman deyapti. Roparamdagi domda baland muzika, xullas anaqa kayf qilishyapti, anaqa keyin dedi, men chiqdim domga dedi. O'ta hamma anaqa ichgan, bu hech kim it egasini tanimaydi deyapti. Keyin nima qildim? Politsiyaga telefon qildim. Politsiyaga telefon qildim, o'sha militsiyaga-da endi. Keldi dedi militsiyada. Kelishidan ozgina oldin dedi,
o'sha muzika chalayotgan kolonkani 4-chi etajdan tashlab yuborishdi, sindi kolonkada. Sindi dedi-da, i jim bo'lib qoldi, kolonka chalayapti. Keyin dedi, politsiya kirdi dedi. Soat masalan 1 mi, bilmay. Politsiya keldi dedi-da, qarasa jimjit u uyda. Chunki kolonka yerga tushsin-ga. De keyin anaqa keyin qarachi bir 10 minutdan keyin dedi, "Mani eshigimni taqillatdi." Nima taqillatasan desam, "Sen lojni vizit qilding." dedi. Hech qanaqa aloqa yo'q edi. U aytadiki, "Yo'q" dedi, "Men lojni vizit qilmadim." dedi. Mana shu telefon qilganimda rostdan ham shunaqa edi dedi. Keyin dedi, "Ishonasizmi?" dedi. 3 marta politsiyaga borib, "Anaqa yozganman" dedi. Tilxat yozganman. Rosa obora olib kelishgan telefon qilganim dedi. Umuman boshqa ikkinchi telefon qiladigan qilib qo'yishgan, chunki nima lojni vizit qilding, anaqa aldading, tudashida mani olib ketishgan dedi politsiya. Ya'ni uyga kelishgan, singan kolonkani ham ko'rishgan dedi. Lekin oxir bar protokolni siqish uchun mani anaqa nima deydi, sarson qilishgan deb